Edi. Shuni nima qilsam bo'ladi, ha? E, boja, 500 million pul bersa, qarang. Dollar qilmang, dollar tushib ketyapti. Tillo qiling, zo'r foydada bo'lasiz shunda. E, maslahatingiz uchun rahmat, boja. Bir ko'rishsak, ichamiz adresi bitta. Nima, qarang, siz Nina Pina emasmisiz? Ha, bir otangizdan so'rang, tuqqan onangizdan so'rang, ana mandan maslahat so'rang. Kelib kelib shu алкаш bojadan ham so'raydimi? Blinder Bashara, mani bojam haqida o'ynab gapirsang ham, o'ylab gapir. Bojam mani bu hayotdagi eng yaqin insonim. Instagramda ham близкий da faqat bojam turadi. Mani o'zim bilaman kimdan maslahat olishdi. Hayotdagi eng yaqin insoningiz kim? Bojam. Boja? Bojam, bojam. Eng yaqin insonim bu hayotda bojam bo'ladi. Hozir shu bojangizga telefon qilib, 10 million so'm qarz so'rasangiz, beradilarmi? 20 million so'rasam ham beradi. A, bo'lishi mumkin emas. Qani? Единственный bitta bu boja. Bu Qani? dunyoda bitta bu boja mana. Qani, qani? Boja, yaxshimisiz? Ha, boja, bugun qayerga ichamiz? Boja, boja. Boja, televideniyadamiz, ana intervyu TV, Feruz aka borku, o'sha hozir intervyu olayotidi. E, Feruzam siz bilan olib keling, bera birga solamiz. Intervyuni zo'r bo'ladi. Boja, u keyin, u tema keyin. Boja, qarang. 10 million qarz bera olasizmi, yo'qmi? E, boja, nima deganingiz bu? O, siz uchun jonimni beraman, 20 million ham beraman, bojajon. Yaqqoy. Ko'rdingizmi? Boja, bo'ldi, boja, olib qo'ying, boraman o'zi, boja, boraman, yo'llama o'sha. Haqiqatan. Единственный. Bunaqa bojalar borki, ming yilda bir tug'iladi. Bunaqa bojalar заказ qilish kerak.